Sizlarda ham issiqmi? Tapichkam erib ketyapti. O'zing otashiga olmam lola. Testosteroni bilan qonuniy ajrashganlar. Tur yo'qol uyingga, mahallani aynitishma. Bu qo'yag'ilarga julli shoptonni junini ishkash kerak. Pishib qoldi bu. Iye, anavi ventilator ham issiqda so'lib qopti. Doktor, doktor, chaqirganda yo'qdir. Tinchlikmi, otaxon, nima bo'ldi? Iya qizim, belayim bo'lib qolibsan-u. Otaxon, issiqda ozgina dam o'tib qolibdi, o'zingizga ozgina dam bering, ko'chaga chiqmang. Ha, o'zimga dam beraman bo'lmasa. Uzum marketdan basseyn zakaz qilib, mazah cho'milib o'tiraman. Bu issiq ambulatoriyaga admin qilib yuboryapti-yu. Assalomu alaykum. Uzum marketdan buyurtmangiz yetib keldi. Danle buncha tez.